payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam buyuk sahoba abu bakr siddiq roziyallohu anhu bilan uch kun savur g'orida o'tirib makka bilan xayrlashib yig'lab yo'lga chiqdilar undan oldin rasulimiz alayhissalotu vassallamga hazrati ali tomonidan keltirilgan oldindan tayyorlab qo'yilngan uchta tuyaga mindilar rasulimiz alayhissalotu vassalamga madinaga qadar yo'lboshchi bo'lishlik vazifasi abdulloh ibn uraqid degan kishiga topshirildi qanday ham ulug' vazifaki azizlar payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamning hayotlarida eng qiyinchilik mushkul bo'lib turgan bir kunda rasulimiz alayhissalotu vassallam butun olamlarga yo'l boshchi bo'lib kelgan zot butun insoniyatni hidoyat yo'l boshchisi bo'lgan zotga madinaga olib borishlik uchun yo'l boshchi bo'lishlik baxti mana shu abdulloh ibn urayqid degan zotga tushdi alloh bu kishidan rozi bo'lsin tarixda qoldilar hamda abu bakr siddiq radhiyallohu anhu da xizmatida turib qo'ylar boqib ularni izlarini qo'y podalari bilan yo'qotib orqalaridan kelayotganlarni chalg'itish xizmatini qilib turgan omir ibn fuhayra ham ular bilan birga safarga otlandilar 3 tuyani birlariga payg'ambarimiz alayhialotu vasallam birlariga abu bakr siddiq radhiyallohu anhu bilan omir ibn Fuhayra, birlariga esa yo'l boshchi bo'lgan Abdullah ibn urayqit mindilar ular asta sekin yo'lga otlandilar uzoq safar qiyin safar edi lekin bu abdulloh ibn urayqit nihoyatda yaxshi yo'lboshchi bo'lganligi uchun ham orqalaridan kelayotgan avvalda xabar qilganimizdek kim rasulimiz alayhisalotu vassallam va uning izdoshini ushlab bersa ikki yuzta tuya va'da qilingan mana shu tuyani bu mukofotni olaman deb pahlavon botir bo'lgan qurayishlik kofirlar hammalari o'zlari otlarga minib har tomonga intilib rasulimiz alayhisalotu vassallamni qidirardilar hatto uch kun g'orda berkinib o'tirganlarda ham ular qidirishdan charchamadilar qidirishda davom etdilar lekin abdulloh rasulimiz alayhisalotu vasallamni ular bilmaydigan yo'llardan dengiz tomon har xil yo'llardan olib ketardilar birortasini ham uni orqasidan bildirmaslikka harakat qilardi lekin suroqi ibn molik degan kishi ikki yuz tuyani eshitgandan keyin biror bir kishiga bu narsani baxillik qilib bildirmasdan o'zigina topishlik niyatida yolg'iz o'zi yo'lga chiqdi va u yo'lda bir odamdan uchta odam tuyaga minib o'tganligini va mana shu tomonga qarab ketganligini eshitgandan keyin bu muhammad sallallohu alayhi vasallamdan boshqasi bo'lmasa kerak degan niyatda otini choptirganicha suroqa ibn molik rasulimiz alayhislo yo'llariga tushdi abdullohni har qancha qilgan ehtiyotkorliklari ham ish bermadi va haqiqatda u rasulimizning izini topgan edi lekin alloh ha azza vajala o'z rasulini saqlaguvchi zot suroqa rasulimiz alayhialotu vassalami orqasidan ozgina yaqinlashib kelayotgan bir mahalda payg'ambarimiz alayhissalom tuya ustida qur'on o'qib ketayotgan edi hatto suroqa uzoqdan shamol rasulimiz alayhissalomni tabarruk qiroatining uni quloqiga olib keltirganini ham eshitib turar edi abu bakr siddiq radhiyallohu anhu nimagadir hadab orqasiga qarar ba'zan tashvish qilar ish qilib orqadan birortasi kelmayaptimi kelmayaptimikin degan hijolatda turar edilar birdan suroqa ko'rindi payg'ambarimiz alayhit vasalam yarim yo'lga yaqinlashib unga deyarli hech qancha qolmagan bir paytda birdan suroqaning otining oldi oyog'i yerga kirib ketdi chang to'zon chiqib ketdi go'yoki otni bir narsa oyog'ini yerga cho'ktirib yuborgandek bo'ldi orqaga yursa yuradi lekin oldiga qilsa yana cho'kib qoladi nima qilarini bilmasdan hayron bo'lib qoldi va bu narsani ko'rgan payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam va abu bakr siddiqni suroqa baqirib to'xtatdi to'xtanglar dedi allohga qasamki meni otim bekordan bekor bekar bunday bo'lgani yo'q sizlar haqiqatda ham ilohiy bir ulug' zotni xizmatida ekanligingiz bilindi deb rasulimiz alayhialotu vassallamga qichqirdi allohga qasamki men orqamga ge qaytib ketaman va sizlarga zarar keltirmayman dedi shunda payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam suroqqaga mamnunlik bilan kular ekan orqangga qayt dedilar ammo suroqqa bir narsani gapirdi yo ya rasululloh dedilar yey muhammad sallallohu alayhi vasallam modomiki men bilib turibman sizni bu boshlagan tabarruk hidoyat yo'lingiz butun olamga kiradi olamda sizni bu tabarruk yo'lingiz boshlab bergan haq yo'lingiz kirmagan xonadon qolmaydi bir kuni makkay mukarramaga kelganda menga omonlik berishligingiz uchun omonlik xatini bering Men orqamdagilarga sizni aytmayman dedi shunda rasulimiz alayhialotu vasallam bir teriga omonlik xatini yozdirib omir ibn fuxayro qo'llari bilan suroqaga berdirdi suroqa hali xatni olayotganlarda rasulimiz alayhissalom kulib turib aytdilar-ki, ey suroqa bu qo'lingdagi bilaklaringga vaqtiki kelib kisroni bilak uzuklari qanchalar yarasharkan a dedilar hayron bo'lib eron podshohi kisroni aytyapsizmi dedilar ha dedilar ehtimol o'sha mahalda suroqqa hech narsani tushunmagandir lekin vaqtiki kelib hazrati umar roziyallohu anhu davrida eron fath bo'lganda kisroning bilak uzigini taqishlik suroqaga nasib qildi va payg'ambarimiz va sallam Makka mukarramaga kelganda rasulimizdan olgan omonlik xatini topshirib hayotini ham saqladi suroqa ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamning mana shu ko'rsatgan mojizalarini o'z ko'zi bilan ko'rdi ya'ni otini olloh va jalla oyog'ini yerga qadab yurgizmaydigan qilib qo'yganini o'z ko'zi bilan ko'rdi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalm bu voqeadan keyin orqaga uzoqlashdi suroqqa o'zini orqasiga burilar ekan orqasidan yug'urib kelayotgan barcha boshqa mol dunyo ilinjida payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamga xiyonat qilishlik va u zotni ushlab kelishlik ilinjida kelayotgan hamma bosqinchilariga bu yoqda yo'q ekanligini va boshqa yo'lga ketganligini aytib ularni orqasiga qaytarib yubordi rasulimiz alayhisalotu vassallam asta sekin yurib yo'lda biroz charchagan bo'ldilar bir oz uxlab turuvdilar o'sha joydan bir cho'pon o'tdi uning qo'yidan sog'ib ozgina sutidan hazrati bakr siddiq roziyallohu anhu oldilar va payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamga ham yechirdilar yo'l ketayotganlarida ummu ummabad degan bir ayolning uyiga kirishlikka to'g'ri keldi bu ayol butun arablar ichida mashhur ayol edi ko'pchilik yo'lni yoqasida bo'lgani uchun uni uyiga kirar go'yoki hozirgi ki bizni tilimiz bilan aytganda bir karvon saroyga o'xshab o'tgan ketgan bu uyga kiradigan bir mashhur ayol edi ummu ummumabadning uyiga kirganlarida u o'sha mahal ocharchilik qurg'oqchilik ekanmi hech narsa yeydigan narsa topilmadi rasulimiz alayhissalom bu ayolga qarab biror yeguliging bormi dedi agar yeguligimiz bo'lganda siz kabi nur yuzlik mehmonlardan biror narsamni ayamagan bo'lardim afsuski hech narsam yo'q dedi faqatgina go'shtlari suvaklariga yopishib qolgan oriqqina bir qo'zi qo'ydan boshqa hech narsa yo'q edi rasulimiz alayhisalom ey umumabad mana bu qo'yingni keltirib sog'ib ber dedi bu qandoq sut bersin axir o'zi shunday suvak bo'lib yotibdi bu qo'zilagan ham emas dedi rasulimiz alayhisalom alayhissalom buyoqqa olib dedi da de, Allohning izni bilan bismillahirrohmanirrohim deb uni yeliniga qo'lini tekkizib Alloh barokatli qilsin deb silab qo'ygani edi qo'y o'z uz, o'zidan semira boshladi va uning yelinlariga sut to'ldi so'ngra bir idish olib kel muborak qo'llari bilan rasulimiz alayhisalom o'zlari sog'dilar qo'ydan shu darajada sut chiqdiki payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam avval umuabani o'ziga berdi mana buni ich dedilar unamasa ham ichirdi so'ngra abu bakr siddiq so'ngra hamrohlari va boshqalarga ichirdi bir qancha ichib o'zlari ham ichib yana ummabadni eri bo'lgan abu maabadga ham olib qo'ydi va rasulimiz alayhissalom bu qo'yni barakali sutlarini ichar ekan ketayotib umumabadga qarab sen bu qo'yni aslo so'ymagin dedilar shu va'dalarga muvofiq ba'zi rivoyatlarda tarixchilarni aytishiga qaraganda ushbu qo'y yigirma sakkiz yil bu xonadonga baraka bergan ekan hazrati umar roziyallohu anhu davrlariga kelganda juda katta ocharchilik bo'lgan qurg'oqchilik bo'lgan ma'lumki o'sha yili og'ir bo'lgan edi hazrati umar roziyallohu anhu deyarli bu hijratni o'n yettinchi o'n sakkizinchi yillariga to'g'ri keladi shu yili juda qattiq qurg'oqchilik bo'lgan ocharchilik bo'lgan hatto tarixda aytadi hazrati umar roziyallohu anhu o'zlari go'sht sut hech narsa yemay qo'ygan ekanlar toki mani ra'yatim och yurganda bu narsalarni manga yeyish durush mas deb qarang mana shunday darajada bo'lib qolgan ekanlar hazrati umar roziyallohu anhu oxiri ba'zi birlari kelib ya al mo'minin bizdan avvalgi bani isroil qavmidagilarga shunaqa bo'lganda ulug' zotlarini nomlarini o'rtaga qo'yib ularni vasiyla qilib shafiy qilib duo qilardilar biz ham shunday qilaylik dedilar shunda hazrati umar roziyallohu anhu hamma bilan birga yomg'ir so'rab duo qilgani bir yaylovga chiqdilarda qo'llarini duoga ochib duo qilar ekan alloh taolodan so'rab yo alloh avvallari payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam shu yerdaligida u zotni hurmatlaridan duo so'rardik bugun bizni oldimizda u zotni amakilari abbos turibdilar abbos roziyallohu anhuni hurmatidan bizga yomg'ir bergin deb duo qiluvdilar shu qadar yomg'ir ki hammalari kelib payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamning amakilarini boshlarini siladilar mana shunday voqealar bo'ldi ayni mana shu ocharchilik qurg'oqchilik bo'lgan bir paytda hech kimni uyida bir tomchi ham hayvonlar sut bermay qo'ygan paytda ham umu mabatni rasulimiz alayhialot vassalamni qo'llari tekkan qo'ylari hamisha ularni xonadonini sut bilan serob qilib turgan ekan mana shuncha yil bu xonadonga baraka bergan ekan albatta bu rasulimiz alayhisalotu vasallamning muborak duolarining barokotidan va bu ayolning rasulimiz alayhissalotu vassallamga ko'rsatgan mehridan chunki payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam ketganlaridan keyin umma mabatning erlari uyiga kelib qarasa idishda sut turibdi hayron bo'lib bu sut qayerdan keldi axir bizda sog'in hayvon yo'q ediku dedi bo'lgan voqeani aytganda eri qarab kelgan odamni ko'rinishi shundoqmi dedi nur yuzlik munavvar zotmi u zotni payg'ambar bo'lganini eshituvdim agar <laughs> men bo'lganimda iymon keltirib olar <laughs> dim hali ham bukan allohga qasamman u zotni istab topib bo'lsa ham iymon keltiraman dedi hatto rasulimiz alayhisalotu vassallamni ko'rmasdan turib bular <laughs> iymon keltirish baxtiga musharrab bo'ldi ehtimolkim o'sha kunga rasulimiz alayhialotu vassallamga ko'rsatgan <laughs> iltifoti tufayli ularni xonadoniga olloh mana shuncha yil barokat berib turdi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam bir qancha yo'llar yurib mashaqqatu mushkullar bilan asta sekin asta sekin yurib oxiri madinai munavvaraga kirib keldi yo'lga kelayotganlarida birdan uzoqdan bir qancha choparlarni ko'rib abu bakr siddiq bir oz qo'rqdilar kimlar kelyapti ekan deb qo'rqib turuvdilar qarangki baxtimizga zubayr ibn avom roziyallohu anhu o'zining bir qancha odamlari bilan kelganini ko'rib qoldilar va bularni ko'rib xursand bo'ldilar hatto zubayr ibn avom o'zining tijorat molidan ikkita oq libosini olib rasulimiz alayhialotu vasalam bilan abu bakr siddiq roziyallohu anhuga yangilik bo'lsin xursandchilik bo'lsin deb kiydirib qo'ydilar ikki oq da payg'ambarimiz alayhialotu vassallam asta sekin madina munavvaraga yashribga qarab bordilar